Assalomu alaykum, hurmatli Hamdon pista ishqibozlari. Men Mirzayev Ulug'bek. Mana bugun 10-aprel. Xudo xohlasa mana 3-apreldagi Hamdon pistalarimiz mana o'sha ishlar unib chiqibdi. O'zi 2 kun burundan boshlashim kerak edi, vaqtim bo'lmasdan bugun boshlayapmiz. Mana bundan avvalgi martdagi ekkan ko'chatlarimiz. Mana Hamdon pistalarini ham ko'rib turibsizlar. Tepaga chiqarib qo'ygan. Katta o'ta yirik donlardan ekkanmiz. Xudo xohlasa bular 5 cm, 6 cm bo'lib qoldi. 7-8 gacha ham borganlari bor. Bular ham chiqishni boshladi. Undan keyingi kundagilar, bular ham mana chiqishni boshladi. Xudo xohlasa inshaalloh. Bugun mana shu Eron Hamdon pistalarimizni mana olib klublarga ko'chiramiz. Mana Xudo xohlasa shu klublarga ekishni boshlaymiz. Hop, mana bu yerga 5-4 kun burun ekkanlarim. Yerda juda tez katta bo'lar ekan bir yo'la agar yerga ekilsa. Xudo xohlasa mana o'zim agarotimga ham 20-30 tasini ekib qo'ydim. Mana bular 2 yil burungilar. Bu yerda mana gullarimizdan, Bagneris gullardan ham yetishtirganmiz ilgariga. Mana hozir bular ham ancha katta bo'lib qoldi. Bular 2 yildan o'tdi, bu yil 3-yilga ketyapti.